Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana sizlar uchun Uma brendidagi 2022 yilda sotilgan lentali non apparatimiz servisga yetib keldi. Akalar, bizda 6 oy garantiya ham bor, 6 oy garantiyamiz mavjud. Sizlarda vaqtlaringga qarab, misol, apparat olib kelish imkoniyati bo'lmasa, biz o'zimiz borishimiz ham mumkin, faqat texnik ustalarimizni vaqtlariga qarab turib. Xo'p, aka, Uma brendidan qanday bir shikoyat yo bir muammolar bo'ldimi sizda? Shikoyat yo'q. Yaxshi, ko'nglingiz to'layaptimi? To'layapti. 2022 yil olgansizmi bu apparatni? Shunaqa bo'lishi kerak, 2022. Yaxshi, aka, xursandmisiz? Yaxshi, Aytgan hammasi zo'r. nonlaringizni, aytgan grammlaringizni bosib beryapti. Bosadi. Adashmasam, siz anaqa ham oldingiz bizdan. Nima edi? Мешалка oldingizmi? Zuval apparat. Ha, zuval apparat oldingiz, a? Zuval apparat oldingiz. Yaxshi, aka.